Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, hurmatli narpayliklar. Samarqand suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyat Narpay tuman filiali tomonidan 2021 yil 9 oy davomida amalga oshirilgan ishlar hamda kelgusida bajariladigan rejalar to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Samarqand suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyat Narpay tuman filiali bugungi kunda tuman aholisini toza ichimlik suv bilan ta'minlash faoliyati bilan shug'ullanib kelmoqda. Tumanda 215200 ta aholi mavjud bo'lib, shundan 94688 ta aholi 40% markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlangan bo'lib, qolgan 122664 ta 57% aholiga ichimlik suv maxsus transport vositasi orqali tashib yetkazilishi yo'lga qo'yilgan. Tumanning yerosti suvlari yildan yilga qattiqligi oshib borayotganligi sababli ichishga yaroqsiz bo'lib qolganligi uchun tumanda hududdan o'tuvchi Damxo'ja mintaqalararo suv quvurlari boshqarmasi quvuridan suvni sotib olib, tuman aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlab kelmoqda. Tuman bo'yicha bugungi kunda jami 304 km ichimlik suv tarmog'i mavjud bo'lib, shundan 75 km ichimlik suv tarmog'i yaroqsiz holga kelib qolgan. 2021 yil 9 oy davomida tuman filial tomonidan bir qancha ishlar amalga oshirilgan bo'lib, jumladan Do'stlik mahallasi Xo'jalar qishlog'iga 700 metr yangi ichimlik suv tarmog'i tortilib, Xo'jalar va Oltiqush qishloqlari aholisiga toza ichimlik suvi bilan ta'minlangan. Bundan tashqari, tuman hokimining tashabbusi bilan Tinchlik mahallasi Gazchira qo'rg'onida joylashgan ko'p qavatli uylarga ziravloq magistral quvurlar boshqarmasi bilan hamkorlikda 580 metr yangi ichimlik suv tarmog'i tortilib, 100 ta xonadonda yashovchi 340 ta aholi toza ichimlik suvi bilan ta'minlangan. Shuningdek, No'g'ay mahallasi No'g'ay qishlog'iga tuman xalq deputatlarining qarori bilan 650 metr yangi ichimlik suv tarmog'i tortib berilgan. Hamda Do'stlik mahallasi Oltiqush qishlog'i aholisi va homiylarining tashabbuslari bilan 250 metr suv tarmog'i tortib berilgan. Tuman aholisi toza ichimlik suv ta'minlanishini yanada yaxshilash maqsadida 2021 yil uchun investitsiya dasturi orqali davlat mablag'lari hisobidan rejali dasturlar ishlab chiqilgan bo'lib, bulardan Mirbozor qo'rg'oniga qiymati 1 milliard 100 million so'mlik 10 km ichimlik suv tarmog'i tortish, Obod qishloq dasturi doirasida Qoziyog'li mahallasi Qoziyog'li qishlog'iga qiymati 2 milliard 200 million so'mlik 12 km ichimlik suv tarmog'i tortish, Birlik mahallasi Jaloir qishlog'iga qiymati 2 milliard 100 million so'mlik 13 km ichimlik suv tarmog'i tortish hamda Tortuvli mahallasiga qiymati 1 milliard 500 million so'mlik 10 km ichimlik suv tarmog'i tortish ishlari amalga oshirilmoqda. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.